father ota, padar. Brother aka, brother. Ya'ni brother inglizchada brother deydi, kichik ukani ham brother deydi va katta akani ham brother deydi. O'sha jihatdan biz o'zbekchada agar hadaf brother aka bizdan kattakon bo'lsa, buyuk bo'lsa, biz uni aka deymiz. Agar brotherdan hadaf bizdan kichik bo'lsa, biz uni uka deymiz. Sister opa, xo'har. Baby chaqaloq, ya'ni mayda bola, navzod. Man erkak, mard. Woman ayol, zan. Boy o'g'il bola, pisar. Girl qiz, do'xtar. Day kun, ro'z. Turkchada dayni nimasi gun deydilar. Turkmanchada ham ko'proq gun deydilar, o'zbekchada kun deydilar. Night tun, shab.